Agar bugungi ko'rib turgan videolaringiz haqiqiy yil trend videosi bo'ladi. Sababi Boboxon optimchining qorasiga bugun avvallarda yig'iladim deganlar. Yomonlariga nima aka, assalomu alaykum. Alaykum assalom. Ishlayapsizlar, yaxshimi? Rahmatdagi. Videoni oxirigacha tomosha qilinglar. Har bitta obunachilaringizni bugun xonadonida mana shunaqa avvallardan bo'ladi Boboxon. Katta soni ham ko'p, xudo xolasa hammalariga bo'lib ham beramiz, bitta odamni ham qo'yamiz aka. Vashi, ko'zni quvnat deganlari keldi. Xudo xolasa umid qilamizki, Boboxon optimchi mana shunaqa har partiyada zo'ridan olib keladi. Xudo xolasa aka, o'tgan safari partiyamizdan 10 aka, 10 ta qoldi. 140 tamidi o'tgan safariga? 10 ta qoldi aka. 10 dona bor. Ha, bugungi partiyamizda 60 bosh afg'onlar bir 17 ta ishchimiz bor aka. Xudo xolasa aka, ularni ham bir chiroyli qilib ko'rsatamiz. 3 partiya aka. Qo'yimizni maqtamasi ham aka, narxini maqtaymiz aka. Narxi bilan tenglashtiramiz aka. Narxi o'ta arzon aka. Cho'ntak bob, maza qilib boqinglar, baraka topsa bo'ldi aka. Barakasini bersin. Bittadan like urib qo'yinglar, mana like bosinglar aka. Like bosgan odamga Xudo xolasa undan ham yo'lda qilib beramiz aka. Qo'ylar qaranglar. Bular 2 tishmi Boboxon? Bular aka 7 oylik qo'zlar aka. Bular aka 5 oylikdan 6 oyligacha aka. Vobshim, yig'ladim deganlari aka, haqiqatan. Kallalar qaray aka. Bo'lmasa bularni sahnamizga olib chiqib ko'rsatib, arzon joyiga olib chiqib ko'rsatib. Alloh rozi bo'lsin. O'chiravering bo'ldi. Sahnamizga hurmatli obunachilar, birinchi partiyamizni chiqarishdi, boshladik. Haqiqiy toza afg'onlardan boqaman degan obunachilarimizga, bular eng kattalari, eng kattalari aka. Eng peshlari. 25 ta buni soni aka. Mashallah. 25 bosh. Bular necha? To'g'risi bunaqa yirik qo'zi kelgani yo'q bo'lsa kerak aka. Bo'ylari ham zo'r, xudo xolasa aka. Soni aka, obchi soni 60 ta aka. Ha. Buni bitta 25 ta qilib bitta bo'lib qo'ydim aka buni. Bu eng kattalari mi? Eng kattalari, ha aka. Necha oylik atrofida bular, Boboxon? Bular aka 7 oylik aka. Vobshim. Dorizichi aka deyapti. Ha aka. Xudo xolasa 10 Buni o'zi juni yo'q aka mana. O, to'g'ilrog'iga qo'ying, nima? 75 ekanda. Qarang, Jasurbek aka. Oy, mashalloh. Metrni olib kel. Haqiqiy noyoblari desak bo'ladi. Olib kel metrni. Metr qani? Qulog'ini qarang aka, qulog'ini. Haqiqiy avon quloq ekan mana. 75 plus ekan bu. 78. Aka, o'ta baland. Qarang, buni aka. Optim aka, 75 ga olasiz-a aka. Bo'yin, ha? Mana uni ham to'lsinchi aka. Endi bu nihoyatda qattiq ekan oman bu. Bori 80 ekan. Qarang. Mashallah. Jasurbek aka. Har bitta obunachimizni qo'yibman. Men kimni qo'yvorish yo'q mana aka. 20 plus. 20 plus kelyapti. Qarang, Jasurbek aka dumbasini qarang aka, to'shini qarang aka. Qani, qo'yinchi bitta. 75 plus. Ha. Ajoyib. Mana shuni ham o'lchab qo'ying, mayli bitta. 80 ekan bu ham. 80 plus ham ekan ba'zi. Ajoyib. Aka, Boboxon bu yuragini o'ynatib qo'yibdi. Bugunki narxi bilan ham yuragini to'xtatdim aka. Yo'q. Narxini ham yoramasiz bo'lmaydi bular. Aka, xudo xolasa aka, yo'lida qilaman. Qo'ylar qarang aka. Qo'ylar ko'rsatdi aka. Haqiqatan maqtaydigan qo'y. Qo'ying bormisa bor deydigan qo'y aka. To'g'risi aka. Lekin narxi ham aka, narxi bilan ham maqtanaveraman aka. Qo'lni bering aka. O 3 million, 3.5 million unaqa narsalar yo'q bizda aka. Bizni nomimiz bor aka. Optimchimiz Optim aka, yo'lida qilib beramiz. Qarang aka. Ajoyib, mashallah. Hammasi bir-biridan go'zal. Bitta 2 o'ni qo'y bor, ko'rsinlar. U qarang. Ko'zni yumib turib ham nima dedi? Yoqtirganini oladigan bo'lsa o'zi chiqaverar ekan. E aka, xudo xolasa zo'r aka. Qo'ldi mening asosiy narxidagi Optimga. Jasurbek aka, bittani aytaman Optimga aka. Ha. Dastavkalari ichida. Xo'p. Narxi ichida. Men misol 50 mingdan qo'shib dastavka qilib beraman dedim. 20 ta buni soni. 25 ta aka. 25 ta. 25 tani bir joyga olsa aka 3 million bo'lsa, 2 million 800 mingdan qilib beraman. 208 dan. 2 million 800 mingdan. Yana ozgina yumshatmaysizmi? Aka, o'zi zo'r narx bo'ldi aka. Ozgina. Ko'p emas. Xo'p, so'rang aka, siz ozginingiz bilaman-da 100 ming so'raysiz-da, 50 ming so'ramaysiz. Ijoxonda to'g'risiz aka. 27 da. 2 million 700 mingdan 25 tasi bir joyga bo'lsa sotdim aka. Baraka topsin aka. Alloh rozi bo'lsin. Lekin tanlab olsa aka, o'rtasidan bo'lib olamansa unaqa narxga bo'lmaydi aka. Optimga qo'yyapman aka. Chunki Jasurbek aka buni ichida to'g'risiz aka. O'zim qirg'iz pulga 30 mingga bermagan qo'ylarim bor. Vobshim, oh u ekan bu. Jasurbek aka mana mashq qo'ydi bor-u. Mana mashq qo'ydi aka.
bizi pulga 3 yarim million so'mga aka bermay olib keldim mash qo'ydi aka. Bu endi haqiqiy urug' bo'lib ekanda endi. To'g'ri aka. Mayli olsin, baraka olsin. 2 million 700 mingdan bir joyga 25 ta soni. Dastavkalari bor aka. O'rtasidan bo'lib olaman desa, optim narxi ketmaydimi? Yo, o'rtasidan bo'lib olsam, mojbur bitta tomonini kattasi o'tib olaman, mojbur kichkinasi o'tib olaman. Unga qarab kelishamiz aka. Tayoq tashlasa ketaversin-a. Lekin aka bunday qilib mana bitta ikkita zo'rini olaman desa aka bularni aka kelishamiz aka bulari ham aka u 3.5 million bo'lib ketmaydi aka yo'lida qilib beraman aka. Qarang boboxon shuni o'rtasidan bo'lsin. O'rtasidan aylantirib turib. Xo'p, o'rtasidan bo'lib olsa hola bu tomondan olsin, hola bu tomondan olsin optim narxda ketaverdi aka. Bo'ldi, bo'lsamisiz? Ha, gap. Bo'ldi aka, gap yo'q aka. Buni aka 55 kilo keladi mo'ttizlar, bilmaysizmi? Aha. Mashalloh. Gap yo'q. Qo'ylar lekin haqiqiy bo'lakchalari keldi. Turdi aka, mana misol haftada 2 marta syomka qilyapsiz aka. Aha. O'zingiz ko'ring aka, qo'ramga kelyapsiz, astatga qo'yim qolyaptimi aka? To'g'risi, arzon sotayotgan uchun u qolganini ham arzon sotayapsiz aka. Alloh rozi bo'lsin. Mana shunaqa arzon qo'yib, sifati zo'ridan olib kelavering, xudo xolasa olgan odam baraka topadi. Qarang aka, oldilarini ko'rsating qo'yda aka mana. Gap yo'q, vashshi. Aka buni 35 ta kichkina, bir oy, 2 oylik kichiroqlari va uni olib chiqamiz aka. Uni ham yoramiz aka. Gap yo'q. Endi ikkinchi partiyamizni olib chiqamiz, hurmatli obunachilar. Mana endi sahnamizga ikkinchi partiyamizni olib chiqdik, hurmatli obunachilar. Bular hozirga chiqarganlarimiz bilan 15 kun, 20 kun uzog'i borsa, bir oylik farqlari bor. Soni nechta buni? Qulog'ida eniga ham qarashaversin, bitta qo'rani qo'y, aka. Aha. Bitta partiyani qo'y, aka mana. Ajoyib. Soni nechta? Soni aka 35 ta aka. 35 ta. Bularni bo'ylarini ham o'lchaymizmi? 60 tasini bitta olganman aka. Bitta odamni qo'y aka. Bu qo'yda aka xudo xolasa aytayapman-ku, bir maza qilib boqishib eslab yurishadi aka. Gap. To'g'risi aka. O'ta noyoblari mana hurmatli obunachida. Bu oq kelib qolgan deb tanzolli aka so'rovdilar. Aha. Mana. Mana sherigi ham islom. Tulaganidan olma bu. Mana sherigi ham qo'yib yubormaydi. Mana sherigi. Bizga ko'rayotgan bo'lsa-da mana. Oqadan keldi. O'ta qattiqlaridan keldi hurmatli obunachida mana. 2 dona oqadan bor ekan. Qolgan mana boshlari, quloqlariga ham bitta ahamiyat berib qo'yasizlar. Haqiqiy udorlari mana. Bo'ylarini o'lchaylik boboxon. Qarang, Jasurbek aka qo'ydi. Oh. Qarang aka. Oyog'idan totishgan bu. 75 plus aka. Bunda juy yo'q aka. Yo'q, gap yo'q. Yana shu. 75 hamding. To'rtinchi kichkinasidan ham olingchi. Qarang aka. Quloqni qarang aka. Ajoyib. Boboxon? O aka. Hozir bitta 80 ketyapti. 80 ga borib qoling. 75 plusga olib qo'ysin. O aka. Eng kichkinasidan bitta ushlayapti. O'zingiz tanlab bering aka kichkinasini aka. Bu quloqni o'lchab beringlar, olib kelib uni. Qarang aka. Bo'yni ham ko'ring, mana shu ham. Qo'ydi qarang aka. Bo'yni ko'raylik. Mana kichigiga. Mana aka 75 bu ham aka. 75. Quloqni o'lchanchi yasini. Olib kel. Mana. Qo'y qola quloqi mana 20. 20 ekan. 19 ga olishaversin quloqini ham aka. 70 ekanda eng kichigi. Bitta to'xtanglar ichidan kichkinasini mana. Turmayapti-da. Ashini uchun. Bormi? Mana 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 mana. Ushla ashini. Bu ha? Ha, ashi eng kichigi. To'g'rimi? O'zi bilinaman. Sifatini qarang aka, eng kichkinasini. Qani bo'yini o'lchanchi. A 70 ekan dedim-ku. Boboxon. Xo'p aka. Bugun bitta sensatsiya qilasiz endi. Aka, eng kichigini narxiga hammasini. Bular qo'ylar to'g'risi hali 50 ta 60 ta qo'y chiqarib ichidan tanlab olsa, mana shunaqasini aka. Ha. Tanlab olsa munchadan deydi-ku aka. Bu tanlab oladigani yo'q, hammasi bir xilda aka. Xudo Alloh rozi bo'lsin. Aka, narxini aytaymi? Optimga. Bo'ldi aka. 70 ligini narxiga hammasini berasiz. Bo'ldi aka. 70 lik narxiga aka hammasini beraman. O'tib ham beraman. O'ting. Bo'laveradimi? Bo'laveradi. Aka optimga 35 tasini bir joyga olaman desa aka bo'ladi yo'q aka. Ha. Qizig'i yo'q, savdogarmi, olib sotarmi u, boqmachimi, olib baraka topsin. 2 million 500 mingdan sotdim aka. 2 million 500 dan. Ha. Juni bordan va tanlasdi. Lekin Jasurbek aka, buni ichidan aka 5 ta o'zing kichkinasidan ajratib ber, o'sha avg'ondan havas qildim, boqaman desa aka 2 million 350 qilib beraman aka. 2 million 700 mingdan aka 5 ta tanlab olasiz. Endi qarang. 2.5 dan optimga narx qo'yildi boboxon. Ha. Kelsa agar optimga hammasini olaman desa dadil o'tib beradi. Ya optimchilarga aka yo'li bor aka, optimchilarga aka. Tanlab olishga aytdik-ku ularni. Ha, optimlarga qo'lingizni bering. Somorimizda achchiq osh ham bor aka. To'g'risi aka. Yashang.
Hurmatli obunachilar, bitta haydaylik o'shaqa yurgizaylik. Partiyada bu quloqda eni ham bir xil. Odamni olingan, ular terma bor. Terma bor. Bundan ikkita bor. Ajoyib. 5-6 ta chiqarilayotgan yo'q, otim ishda bu. Gap yo'q. Endi kattalar chiqaramizmi? Ha, ishchilari bor aka. Mana shuni bitta nariyaqqa o'tkazib, birma-bir ko'rsatib bering. Buni soni 35 ta ko'pda. Aha. Bemalol bizga aka videoni ko'rib, hali screenshot qilib tashlab beraveradi. Yoqqanini aka. Gap yo'q. To'g'ri aka. Ana jonu vallar. Oh, oh. Ona lekin Jasurbek aka bunday haydab bir boqsa mash qo'ydi aka. Aha. Aka teppa deb pul qo'shmasa keyin aytadi, to'g'ri. Narxi arzonda chunki 2.5 milliondan aka. Gap yo'q. 2.600-700 Bitta narsa. Boqsa. Ha, yana bitta narsa. Bugun ko'p maqtavordi qo'ydi, lekin to'g'ri tushunishadi aka. Bizga ham hadib kelavermaydi-da bunaqa. Qirg'izistonda o'zidan ham 2.5 milliondan o'z olib kela olmaydi bittasi. 2.5 milliondan 6 ta maydasini 23.5 dan chiqarib beraman aka. Gap yo'q, barakasini bersin. Hurmatli obunachilar, o'tib beraman. Ikkinchi partiyamizni olib chiqib ko'rsatamiz endi sizlarga. Bular bitta yurishini ko'rsatib beraylik. Jonavorlar. Lekin o'rtalar bor, o'tirishganda bunday 6-6 olib tashlab beradigan bo'lsa ko'rsatganda havas qilay, qo'ying bormi desa bor deb turing. Qo'yimizni olishmasa ham aka bunday videoni ko'rib, maza qilib bitta like bosib bersin aka, bo'ldi. Yetadi bizga aka. Shuncha odam ko'ribdi deb xursand bo'lib yuboramiz aka. Alloh rozi bo'lsin. Ikkinchi partiyamizni ko'rsatdik, uchinchi partiyamizni olib chiqamiz endi akalar. Hurmatli obunachilar, hozir mana qisqagina kadrchamiz bor ekan. Mana 3 dona edilbaylarimiz bor ekan. Jasurbek aka, endi to'g'risi aka, misol avonni ichidan ham ajratib qo'ydi aka. Arashani ichiga ham qo'shmaymiz-da buni. Buni zoti boshqa narsa aka. To'g'ri, to'g'ri tushunasiz. O'shaning uchun aka, bo'ylari aka 75 plus aka. Ha. Oyi aka 6 oylikdan o'tgan aka. 2.600 mingdan qo'ymoqchi edim. 3-10 bir joyga olaman desa, buni ham ishqvoz zo'r, go'shti zo'r qiladi. 2.5 milliondan aka Toshkentgacha dastavkasi mana bo'ynimda aka. Nega? Tushlari mana tulovlari boshlangan jonivorlarni. Aloqangiz ko'rasizlar. Endi ishlar olib chiqamiz, a? Ha. Obunachilar, mana endi tishyorgan va tishyorishga yaqin qo'zilarim, qo'chqorlarimiz sizlarga ko'rsatamiz. Davrada akalari deydi-yu. Ha. Oldin to'sib oling, aka. Bular endi aralash shekilliga afg'on, arashan. Ha, aka, 2 dona afg'oni bo'lsa kerak, aka. Aha. 2 dona qisorisi bor, kashtan, aka. Kashtanlar ham noyob aka. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Ucha bo'lmaydi-da. Noni savol. Tushdi. Xo'p, nechta soni buni, nima? Boboxon? Aka, soni nechta buni? Soni 17 ta aka, qarang, Qo'chqordagi. Nima deyapti Qo'chqorimiz? Qo'chqorga borsam gap so'z yo'q. O'sha qizlar. Ey, qo'zicha aka. Qo'ziganmi? Ey, gap yo'q. Metrda olib keling. Olib kel. Ya, seriozni aka tishini ko'rmadim aka, to'g'ri. Bu yoribdi mana. Mana adreslari. O'tsa. Bular turmayapti-ku. Mana. Ha, bo'l. Aka, o'zim 80 plus aka. Nariginga ham bitta qo'yib qo'ying. Olib ketchimi qo'zichaqni? Ortilib turibdi. Bosing, bosib turing. 80 plus aka bu ham. Endi uzunini bitta o'lchab ber mana akamga. Mana shuni. Aka. Ha, 95 ga boryapti. Uzun-uzun ekan qo'ydi aka. O'ylashmasin yana. Mana anglodim. Ko'rsatingchi bitta. Mana yerga qo'yildi. 90 ga boryapti. 85 pilisan. Jasurbek aka. Ikkitish. To'liq to'lib, qalla bering desam aka. Mashalloh. Bularda endi bir 3 oylik, 4 oylik xonasi qolibdi xolos, ha bobo. Ha, ashini shu ashini yaxshilab yemlab o'riladigan bo'lsa, xudo xolasa, o'ta go'zal bo'ladi. Bular aka. Mana. Nima deyapti buni? O'pki. Ajoyib bu. Qani aka, bu terini qani aka, piyoz bo'chatdi aka. Qani o'zidan shu aka. Ha, piyoz siliding. 85. Ajoyib. Videoni ko'rib turibdi. Shu aka qo'yishalgan yo'q mana. Qo'yuradi mana. Mashina bu bo'yini bitta o'lchab qo'ying, mana kichikroq aka. 75 ga olishaversin buni uzun aka. 80 aka. 5 santimetr bizdan bonus ham bo'laveradi, bilasizmi aka? Optimga baham. Soni nechta edi buni? Narxiga, bo'yiniga o'ylanmaydi aka. Soni 17 ta aka. Oxirgi nuqtasini ayting, bobo. Bo'ladi, ona nima aka? Bitta kichikrog'i mana aka. Aha. Mana shuni ko'rib olasan aka. 75 ga beraverasiz. Mana shuni 75 ga beraveraman aka. O'zini addenni yosa 3 millionga beraveraman aka. Qolgan hammasini optimga, boboxon. Aka, optimga 17 ta aka. Ha, oldin to'sib oling. 3.5 milliondan qilib beraman, 2 ta yoqmagan chiqarib olasan, 15 tasini olsan aka. Aha. Bo'laveradimi aka? Yo'q, hammasini buzmay olaman desa, jiccha xayrini oz-moz o'tib beraman. O'tgan safargini narxida qiling, boboxon. 1 million 400 ming. Ha. Undan jiccha peshroqda aka bu.
Soniya ham o'zining anaqasi yetsa. 2 dona kichkinasi ham bor deyapsizmi? A bo'ldi aka, telefon qilsin, sotdim aka. Barakasini bersin. Ishqibozlar aloqaga chiqaverasizlar. Bo'ldi, shu bilan tugadimi? Yo'q, aka, o'tgan safargidan qolgan 10 ta asadga qo'zimiz bor-ku. Hisobi chiqdi, daftarni yopish kerak-da. Aha. Ularni ko'rsatib qo'yam. Ha, aka, uni bitta ko'rsatib qo'yam. Bu avg'onni qarang, ketishini aka bo'ldi. Ishqibozlar aloqaga chiqaverasizlar, xudo xolasa. Har xil. Noyobidan agan. Yo'q, aka, qarang aka, bunday tonini ham ahamiyat berasiz-da aka. Bo'l suvet ekan aka. Mashallah. Hurmatli obunachilar, endi oxirgi partiyamizni olib chiqib sizlarga ko'rsatamiz. Aka, donaga olsa kelishamiz aka. 3 million 400 mingdan donaga bo'lmaydi aka. Optimgacha. Katta kichiga qarama. Opti kattasi endi. Yo'q, yo'q. Hurmatli obunachilar, puli yengilidan so'raganlarga, xo'p, necha oylik atrofida boboxon? 5 oylikdan 6 oylikgacha aka. 5 oylik, 6 oylik shuni atrofida. Soni 12 ta. Aha. Soni 12 ta aka. Bittasi to'liq. Qolgani hammasi qo'chqor. Ha. Yo'q, yo'q. Bo'ylari xudo xolasa 70, 75 shuni atrofida. Ega. Boboxon, bo'lmasa bularni optimga yengil qilib, o'zingiz oxirgi qo'shkasini ayting. 2 million 100 mingdan qo'yadi aka, to'g'ri. Hisobga daftarini yopishga 1 million 800 mingdan bir joyga bo'lsa aka, 11 ta qo'chqor, bitta sog'lig'i bor aka. Sog'lig'i ham kashdan chiroyli. Ma'qul kelsa aka, hammasini olsa jitcha o'tib beraman. Baraka top. Davrada boboxon. Afg'onni qarang aka. Mana bir dona afg'onidan ham bor ekan. Endi aka bunali anaqa qilib peshga aka. Hammaga omad. Bizning kanalimizdan yuralashmanglar. Mana yomg'irimiz ham yog'ishni boshladi. Kelaverasizlar. Narxini ko'rib yo'q. Qorga aylanib ketmasa, ha? Yuzni yumshatadi aka, yomg'ir. Gap yo'q. Bordi marhamat.